texnologiyası ZPL kütüphanası bilan işləsi davam etdirəmiz. Bugünkü dərsimizdən ZM ZPL ilə işləsi asanlaşdıradigan o bilan biz foydalanarkən paytda saytda imkoniyatlarını kengaytiradigan maxsus ZPL-in effektləri haqida ozgina gaplashamiz. Ularga oid bo'lgan amaliy misollar, ularni qanday holatda ishlatish, tahdidlarini demak ko'rib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Object query hammamizga ma'lumki, o'sha kerakli script sifatida script tag yordamida demak qaysi qismda keladigan bo'lsa, demak albatta birinchi bog'lab olinishi hamda ana shu scriptni keyin ya'ni quruq o'zini o'rnatib qo'yish bilan demak biz undan albatta foydalana olmaymiz. Shuning uchun kerakli tartibda yangi qo'shimchalarni yozishimiz to'g'ri keladi. Endi bugungi darsda biz sizlar bilan o'sha web sahifada, web saytda foydalaniladigan jQuery elementlaridan ishlatishda demak turli xil effektlar ko'rinishlari mavjud bo'lib, ana shu effektlarni demak bir boshdan ko'rib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Demak, oddiygina bitta ID Beaver deb nomlangan test deb nomlangan tugmani hosil qilamiz. Hamda undan tashqari rasmda bizdek sifatida ishlatamiz. Bilik class ID asosiy rasm degan ko'rinishda. Endi hammamizga ma'lumki, biz query yordamida biror bir elementlarni bajarayotgan paytimizda misol uchun anonim funksiyani e'lon qilib, o'sha hozirgina demak biz yuqorida keltirib o'tgan B1 deb nomlangan tugma, B1 deb nomlangan tugma bosilgan paytda demak ishlovchi funksiyani demak keltirib o'tiladi. Bu funksiya nima vazifani bajarishi kerak? Bu funksiya eng oddiy holatda mana shu keltirilgan rasmni demak berkitish holatini demak bajarishi kerak bo'ladi. Buning uchun demak jQuery'da birinchi demak effect funksiyamiz mavjud bo'lib, bu funksiyamiz nomi hide hisoblanadi. Ya'ni rasm nuqta hide degan nima bo'ladi. Natijada biz sahifani ishga tushiradigan bo'lsak, sahifani ishga tushiradigan bo'lsak, mana demak sahifamiz ishga tushyapti rasmda. Mana shunaqa nima bo'lib ketmasin deb turib, alohida skriptda alohidalik stayllar, alohida fayllarda yoziladi. Chunki mana qiyinlashib ketadi. Sahifada sahifani o'zida ham skript ham CSS va hokazo degan holat. Demak, biz mana test degan funksiyani yozadigan bo'lsak, ko'rib turganingizdek, hide nomli funksiya keltirilgan blokni ko'rinishini, ya'ni uni blokni demak yo'qotib qo'yadi. Buni yana ham chuqurroq o'rganish uchun biz mana shu blok teskariga demak lorem ipsumda yozuvni beryapti. Yozuv ma'lumotlari turibdi, demak mana. Ya'ni biz test nomli tugmani bosgan paytimizda blok to'laligicha demak yo'qoladi. Ya'ni blok mana shu ko'rinishi demak yo'qolishi mumkin bo'ladi. Alisher, mana shuni hidesiz, masalan, tugma bosilganda rasmni yo'qotish uchun JavaScript yana qanaqa qilib yo'qotsak bo'lardi? Ya'ni ana shuni CSSni displayini nam degan xususiyatga keltirishimiz kerak bo'ladi. Endi bu mana qanday ishlayapti? Mana biz element bo'yicha ko'radigan bo'lsak, element bo'yicha mana rasm turibdi. Biz test degan tugmani demak bosishimiz bilan mana xuddi o'sha ishni biz uchun qilib beryapti. Ya'ni shu rasmni styliga, display xususiyatiga nam degan qiymat yozib qo'yadi. Endi demak mana shu qiymat yozib qo'yish bilan birgalikda effektlarni, mana shu hide funksiyalarini vaqtga bog'liq demak holati mavjud bo'ladi. Vaqtga bog'liq holati demak birinchi bizda mavjud bo'lgan parametrlari. Slow parametri mavjud. Slow parametri bu sekin hisob deyiladi. Ya'ni mana mana shu rasmni yo'qolish holati, rasmimizdan yo'qolish jarayoni sekinroq tarzda amalga oshiriladi degan demak holatni tushuniladi. Endi buni yana qanaqa parametrlari bor? Demak, slow bor, fast bor. Mana nisbatan endi bular bizni qanoatlantirmasa, o'zingiz mustaqil holatda demak qiymat beradi.
2 yarım min, bu demek 2 yarım sekund toplanır. Yani kıymet millisekundlarda verilir. Slow bilan fastlar ham bittasi 200, bittasi 600. Ya'ni fast tezroq ko'rinishi 200, bu demak 0.2 millisekundga to'g'ri keladi. Narigisi yo 800 yo 600. Demak, o'sha 1 sekunddan kam bo'lgan miqdorga keladi. Endi siz o'zingiz mana shu blokni yo'qolishini yoki shu blokni pozitsiyasini demak ishlatishda holatlarini o'zgartirishingiz to'g'ri kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol demak mana shu vaqtni qayd funksiyasidan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Savollar. Menda demak keyingi masala, biz ikkinchi rasmni qilyapmiz. Keyingi rasmimiz image 1 bo'lsin. Buni demak ID'si rasm 2 bo'lsin. CSS kod ikkalasi uchun umumiy qilamiz. Rasm, virgul, rasm 2. Natijada mana ikkita rasm mana shu holat bo'yicha turibdi. Endi biz masalan rasm 2 ni mana sahifa ishga tushgan paytida yo'q, display xususiyatini nanga tenglab qo'yyapti. Natijada mana tugmani bossak bu rasm demak mana yo'qoladi. Ko'rib turibsiz. Endi biz xuddi mana shu ishni teskari holatini demak keltirib qo'yish imkoniyatiga egamiz. Masalan, rasm 2 qaytga teskari nima? Bo'ladi. Bir sekund. Nimani ko'radigan bo'lsak, bir sekund ichida bu yo'q bo'lyapti, bunisi paydo bo'lyapti va hokazo holat. Endi buni nimasi farqi? Mana bu joyda bunday qilib almashtirib qo'yadigan bo'lsangiz, yuqoridagi farqi bo'ladi. Ya'ni birinchisida paydo bo'ladigan rasm bu rasmdan keyin turgan edi. Bu holatda demana keltirib chiqarayotgan edi. Yoki nima mana bizda hide misol uchun va mana shu funksiyani o'zini show degan demak holatni ham ko'rsatib turibdi. Bu demak mana shu holatda paytda 1 sekundda yuqori 2 sekundda paydo bo'lishi mumkin bo'ladi. Ya'ni element o'zi mana shu holatda demak foydalanilishi ishlatilishi mumkin bo'ladi. Rasmlar bo'ladimi, boshqa narsalar bo'ladi va endi uchinchi eng asosiy bizga ko'p ishlaydigan funksiyaning nomi bu toggle. Demak, toggle funksiyasi bu shunaqa funksiyaki, bir marta bosilganda amalni bajaradi, keyingi marta bosilganda shunga teskari bo'lgan amalni bajaradi. Ya'ni toggle funksiyasi yordamida biz o'sha drop down menyularni, o'sha paydo bo'luvchi bloklarni va hokazolarni hammasini demak bajarish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Toggle menyusida mana bir marta bosganingizda, ya'ni u agar yo'q bo'lib, masalan, misol uchun hozir mana boshida turib, buni bossa yo'qolyapti. Endi biz masalan kodda o'sha rasm degan blokda displayni nom qilib qo'ygan bo'lganimizda, toggle demak bossa bu paydo qiladi. Ya'ni u yerda turadigan shart ko'rinayotganini o'zimiz bilib aytadigan bo'lsak, ko'rinib turgan bo'lsa yo'qolsin, ko'rinmayotgan bo'lsa ko'rsatsin degan demak holatda shartlar ketadi va natijada bu funksiya universal holatda ishlaydi. Va yana qaytaramiz, bularni jQuery'dan qilsa bo'ladi. Hozir ham xuddi shu narsani quruq JavaScriptda qanaqa qilib qilsa bo'ladi. Qayerdan biladi bo'ldi, o'zi nom turgan bo'lsa. Masalan, boshida rasm o'zi bekitildi, bo'lsa ko'rsatish kerak. Agar ko'rinib turgan bo'lsa, bekitish kerak. Rasmda o'zi yo'qolsa, bitta bosqich yo'qoldi. Qaytib bosolmay qolasiz. Rasm turibdi, rasmni klikiga yozyapsiz. Rasmni klik. Display nom bo'lsa,
ana shunga o'xshagan muammolarda, ana shunga o'xshagan deylik, yozilayotgan amallarimiz o'rniga jQuery'da faqat funksiyamiz tashi bor. Tugul. Ya'ni shu bir-biriga teskari holatdagi jarayonlar. Bu narsa aynan o'sha drop down menyu deymizmi, boshqa narsa deymizmi? Misol uchun men hozir endi rasmga nisbatan ko'rsatyapman. Ili siz rasmga nisbatan ko'rsatmasdan bitta sub menyu degan deylik. Blok hosil qilishingiz, bu blok ichida masalan sub menyu degan demak. Yozuvni yozishimi, ro'yxat ko'rinishida ul ililarda misol uchun Python bilan yo'qoladi. Widget degan yo'q. Demak, mana qandaydir blok turibdi. Va biz CSS yordamida mana shu blokni boshqaryapmiz. Masalan, menda submenu degan demak blok bo'ladi, sub ichida va shu submenu degan blogimizni widget 550 piksel bo'lib, 1 piksel solid green bo'ladi, background qanaqadir rang bo'ladi va o'sha positionini masalan men absolute deb turib, right 0 piksel, top 0 piksel qo'yasiz. Natijada mana submenu degan blok paydo bo'lyapti, bu o'sha reklama blok deymizmi, boshqa narsa deymizmi, farqi yo'q, mana o'zi umumiy holatda demak, mana blok turib, misol uchun. Mana shu blokni demak biz boshqarishimiz uchun, demak jQuery yordamida yozyapmiz. Bir klik bo'lganda, bizi saytimizda mavjud bo'lgan sub menyuni to'g'ri qo'ygan degan buyruqni berib qo'ysak, mana bir marta bosganimizda yo'qoladi. O'sha aytilgan vaqtda keyingi marta bosganda bu narsa paydo bo'ladi. Buni siz imkon boricha boshqa bloklarga ta'sir ko'rsatmaydigan darajada yaratadigan bo'lsangiz, bu narsa yaxshi. Agar mana submenu deylik, position absolut bo'lmasa, mana holatda demak blok turgan bo'lsa, sayt nahangi bo'lib qoladi. Ya'ni bu holatda demak bo'lsa, sayt foydalanuvchilari uchun albatta unchalik ma'qul variant emas, chunki qanaqa element yozilganda sayt o'sha bo'yini yoki boshqa qismlarini o'zgarishi mana shu yaratilayotgan saytdan foydalanishda xato noqulayliklarni tug'dirib kelishi mumkin bo'ladi. Bunaqangi holatlarga tushmaslik uchun biz maksimal darajada ana shu demak bloklarni qatga nisbatan qo'llash kerakligini tushunib olishimiz talab qilinadi. Savollar. Abbosxon savolingizga mana savol beray sizga. Blokni bosgan paytimizda demak, mana qo'nib turibdi. Bosgan paytimizda yo'qolsin. Keyingi marta bosganimizda shuni qo'ni qizil rangda chiqsin. Bir marta o'chirib yoqsa qizil bo'lib qolsin, yana bir marta o'chirib yoqsa seriy bo'lib qolsin. Ko'ringanda qizil qilib qo'ymoqchisiz, to'g'rimi? Qizil qilib chiqish kerak. Bir marta o'chirib yoqsam qizil bo'lishi kerak, yana bir marta o'chirib yoqsam seriy bo'lishi kerak. Aytmang, olib turam. Yangi tuyantirsam, qani nima qilsak bo'ladi shunaqa? Background color deyilik, mana
Hop. Ben şunu sizge yana. Var A bilen bir etten. E alo sadık derim hemen. Ne mekil etkenini gör oğlum. RGB 170, 170, 170 geliyor. Hop. En de çiğ. Display ne yapana haligine ne mesaj kareli alo diyebilen display blok geliyor. Hop. Deyip. Hop. Ne meyye? Alınan Google dünyasını kendime gözüküyor mesela. Birinci Google kuvarıydı ki. Ha? Sub menüde Google kuvarıydı. Mindi. Yani sub menüde bas yapan yukarı yaptı. Bas yapan fayda böyle yaptı. Asasi masada bir tane kadar yaptı. Google bir geteyim bu. O funksiyon. Kime kaytarmıyor musun? Sizce bu ağda ne mevzusuz basıp, yine bitti bassan kızıl da çıkış gerek. Yine bir mette basıp yoksan seri de çıkış gerek. Zakirzon kanaka ideye var. Yani. Hani Bezos aytin için nima qilamiz? Hop, display nan bo'lsa nima? Yana shart bo'ladi. Shart ichi shart. Nima edi? Deklaratsiya jo'natilgan tipida. Hop. Va a true deb beramiz. Setting. Adminyonu sesini ve ground color red aynı halette dedim ben. Fakat onun içeri girene kızılık kodiydi. Yok ayağına kodiydi. Şöyle yok ayağına kızılık kodiydi. Ali Örtü de kılıyor kız. Haliyle. Ben onu bitti bastı. Display blok oldu.
Yok abi, doğru mu? Ağzı nüme buldu şimdi. Yukarı geldi. Onu anlaştırayım, bloklayayım. Background solo mu? Kadrili. Bu kadar kadar böyle bir fark veriyorum sana. Yapırın yapırın. Hop aç sakı yok durun. Blok gibi o zaman mı? Bozdum. Ne bozdum? Demek ki aynı haletlerde ortalar bizde kuyuda gitti. Nasıl var? Funksiyon var bunun modellerinde. Biz bir de test diyen klas yaratığımızda test diyen klas'ta background color diyen hususiyetini nemede veririz mesela. Red de veririz. Demek ki hemen onlar toggle böyle yaptı. Demek ki toggle böyle yaptı. Yani şimdi mesela şu joyda biz bir tane sana inovat görmemiz ki mesela şu hazır ki yaratken test diyen klasımız bu içi demişler. Biz mesela şu halatta amelde oturuyorken faydamızda misal tarikası da yine bitti demek funksiyon var. Bu funksiyonun inovatı toggle class diyen demek funksiyon. Toggle class diyen funksiyon ana şu class yok, class toggle, YouTube class. Gözden bitersen. Demek ki. Test görelim. Demek ki bana numara buluyor. Test diyen klas olsa hoş yaptı. Fakat nümayet etmeye, prioritet etmeye. Çünkü ben o background color IG'ye veriliyordu. Bu background color klas kendisi zaten veriliyordu. Demek IG klas kendisi zaten küçük oldu. Ve
Google Class degenimiz funksiyamız xuddi o'sha elementni bizga demak nisbatan holatini keltirib, demak chiqarib beradi. Va biz endi bevosita ana shu jarayonni tizimga nisbatan ishlatishimiz va uni demak holatini ko'rsatib o'tamiz. Faqat hozir bizda bitta muammo borki, bu protsessni amalga oshirayotgan paytimizda qolyapti, paydo bo'lganda yana nima bo'lyapti? O'zini demak rangida paydo bo'lib qolyapti. Endi sizlarni vazifalar shundan iboratki, Google Classni har o'sha juft holatlarda ishlatib ishlang kerak bo'ladi. Hozir masalan biz ikki bir xil ishlayapti. Ya'ni bu Google ikki marta ishlaganda bir marta Google Classni foydalanib demak ishlab ketiladigan bo'lsa, yoki bularni demak ishlash jarayonini sal turli xil holatlarni nima boshqa narsalar ham bo'ladi. Ya'ni Google Class deb nomlanayotgan funksiyamiz bizga mana shu keltirilayotgan obyektga, keltirilayotgan elementga xuddi shu hash shuga nisbatan nimani qo'llaydi? Class qo'llaydi. Ya'ni bir vaqtda classni yo'q bo'lsa, qo'shib qo'yadi yoki bor bo'ladigan bo'lsa, bu narsani paydo qilib qo'yish mumkin bo'ladi. Va bu class masalan yo'qolgandan keyin bevosita buni demak ko'rinishi, buni demak holati shu prinsip bo'yicha amalga oshirilishi mumkin bo'ladi. Hop, hozir endi sizlar o'zlaringiz xuddi shu narsani kamchiliklarini qilinglar. O'tirib, hozirgi aytgan narsamizni, ideyalaringni shu holatda amalga oshiring. Agar biz mana oddiy agar biz o'sha eng oddiy holatda ikkov holat qilib qo'yadigan bo'lsak, bu narsa hozir sal noto'g'riroq ishlaydi. Masalan, Google qilib turib, mana Google qilib turib, o'sha test degan klassni bevosita boshqarib ketadigan bo'lsak, mana blok bosganda o'zgaryapti, yana paydo bo'lganda o'zini holatida nima bo'lyapti, chiqib ketib qoladi. Demak, biz buni oralatib ishlatishimiz kerak. Buning uchun eng oddiy variant o'sha A degan o'zgaruvchini e'lon qilib olasiz. Va har demak bosilganda ani bittadan orttirib borasiz. Google element o'z-o'zidan ketib chiqaveradi va biz o'sha shartni yozib qo'yamiz. Agar ani 2 ga bo'lganimizda qoldiq nolga teng bo'lsa, keyin test degan klassni amalga oshiramiz. Natijada mana birinchi bosqichda ishlamaydi, keyingi bosqichda obyekt bu rangda demak qoldi bo'lishi mumkin bo'ladi. Ana shunga o'xshagan demak oddiy mantiqiy ketma-ketlik yordamida amalga oshiriladi. Ya'ni bu bilan biz nima demoqchimiz? Bu agar masalan jQueryda hamma narsa bor, lekin logistik tarafni bari o'z chiqishingiz kerak. Masalan, kimdir 4 ga bo'lib qilyapti, kimdir 2 ga bo'lib qilyapti. Asosiysi, demak, o'zingiz o'ylagan, o'zingiz fikrlagan narsani mana shunga nisbatan qo'llay olish bu juda ham muhim elementlardan biri hisoblanadi. Keyingi endi funksiyalardan demak tanishni boshlaymiz. Demak, bundan tashqari jQueryda bizda bloklar ustida ishlashga mo'ljallangan quyidagi funksiyalar bor. Demak, birinchi funksiyamiz slide up deb nomlangan funksiya. Slide up degan funksiyamiz o'sha ishni bajaradi. Ya'ni turayotgan blokni berilgan vaqt ichida yo'qotadi. Faqat yo'qotish jarayoni demak slide ko'rinishida, ya'ni slide yuqoriga qarab harakatlanadi. Slide down nima bosamiz, 3 sekundda sekin mana bunaqangi bo'lib paydo bo'ladi. Ikkalasini demak yaxlik birlashgan holatda esa slide bo'lib qoladi. Mana bosasiz, 3 sekundda kirib ketadi. Yana bir marta bosasiz, mana shu holatda qarab turmayapsizmi? Bo'ldi. Bir marta bossak, demak nima qiladi? O'sha slaydni to'g'ri qiladi. Yana bir marta bosadigan bo'lsak, bu narsani paydo qiladi. Demak, buni biz bevosita ana vaqtini sarflamaydigan holatda nima ishlatishimiz mumkin. Endi shuni faqat o'zim ishlatmasdan mana bu joyga nimalar qo'shib ketish kerak. This Google Class'ında class Google mi? Google Class mesela active. Ben. Neticede ben o zaman gitti. Active diyen class koşturup active diyen class ki
mesela border radyosu 50 pikseli gösteriyor. Əziyyət demək, mən bu axı ilə bəlkə üçüncünə mənə saytlarda görəsilər hə, axı saytlarda etibar versələrim, nə hangi nəsələt durar. Misal üçün, məktəbdə menü dursə, məşə menüdəm də strelkə durardı. Strelkəni bir də basıb, blok açılırsa, bu strelkə tepəyə qarab qalır. Yəni, o düşünərdən, şu klaslar yorunu, yəni, blok turgan halətəkə başqa klasdır, çünki mənə basılgan halətəkə, yəni, turgul bu gəmiyə, Hazır klas post qoyular, nəticədə bu obyektdə nəməsi, zəulətləri, başqa xalətləri özgərişi mümkün olur. Məncə isə gereqli bugün elementi qoyub, ülərdən işləb, cərəyə əməliyə atışındır. Məsələn, əliyə glifikonlar işləsə, talan ki, basılgəndə bunu glifikonu mənə klas post qoyugən, İkinci səfər onu oturub qoyun deyən bir rolardır, verib durur. Hər xil demək olsa, effektiv xalətlərdə drop-down menülərini yaratış, ülərdən demək faydalanış imkaniyyəti demək məvcud olardır. Bu, slide operasiyaları. Slide operasiyaları köpüncə olsa demək bloklərdə. Yəni, bu basın gəmpətdə həkdir blokdə demək fayda olubulisi. Çünki demək, mas xalətdə özgəriş Zərəyonlarını inabətki olgən xalda işlətiləşi mümkün bolərdir. Bülər də deyəm, əlsə hatta klaslar bilən, başqa nəsələr bilən işləş imkaniyyəti məvcud bolərdir. Üçüncü endi tur effektimiz bu fade. Gədənin bağlı qoyan xalətlər. Demək, fade out. Demək, mənə şu blok bir sekund içində şəffafliyini, yəni əlsə Opacity xüsusiyyətini 0-cə çox gəyən halətdə mənə yox alır. Fade out ki, demək, tezkəri bu gəyən funksiyamız, əndi fade in. Əndi hazır fəqat fade in işləsi üçün əsə deyilə submenu deyən klasımızı Çünki o blok görünməyə tutsa ki, mənə 1 sekundə payda olub halədə və bünəyəm demək fade Google deyən demək klası var. Nəmə farkı var ikən bülər bu-birədən? Üç ələsənə demək slide, fake və high-show. Asasi demək farkı bülərdə fəqat uşu nəməsi daq olur. Cərəyəndi işləş üsulü də, demək stili də farklılar olur. Nəməni ozı, faydalanışdı ozı. İdeyəsi, həməsi demin bir xalətdə blokə nisbətən qollandırıcı effektlər görünüşdə bulədir. Bünki nisbətən demin siz hər xil, başqa türlü xil demək, obyektlərdə xuruşuq, başqalarısı, məsələn, verişik, bu klaslər başqa nəsələ bulədiyən bu səh. Plaginlər bəyəm demək, əlbəttə anası cüqveriydir. İdeyələrdən demək, faydalanış xalətləri yüzəyə gələdi. Savallar. Hop, yəni bitti nəməmiz Fade 2 deyən xüsusiyyətimizdən bağlı. Fade 2 deyən funksiyamız Farkı şundan ibarət ki, əsə jQuery-də, məsələn, fade in, fade out, fade-də tuləlik içə yoxat oradiyyən bulsa, məsələn, bittəsi də birdən tuləlik içə yox qalq şübə yetkən bulsa, ikincisi də birdən 0-dan 1 geçə, digən demək halətdə qonlan yəndi. Əndi fade 2 operatörü isə, fes gəlsin dək bu. Birinci demək vaxt, ondan ki, mənim prosentdir. Fark şundan ibarət ki, Fade 2-də, siz Fade 2-də neçə faiz gecə abarış gereqliyini o yüzden müstəqil halda
berishingiz mumkin bo'ladi. Bu narsani nima berganingizdan keyin biz o'sha sahifada mana ko'rsatib o'tdimki, bu narsa 60% gacha o'zgaryapti 1 sekund vaqtning ichida. Demak, mana uni kamaytiradigan bo'lsak, demak, mana blok 0.1 gacha bo'lgan holatda 10% lik ko'rinishini, demak, o'sha aytilgan vaqt ichida qilib ketish mumkin bo'ladi. Displayni blok qilib qo'ysam nima bo'ladi endi? Test diyen kınırkanı bastı yanıma bulalım. Yani bana blokta basa diyen bu şey 10% geçe bugün yani paydaşıya getirip çıkarışı mümkün bu arada. Bu display yani o yoğdan 10% geçe alıp geliş mümkün yok ki bardan 10% geçe alıp geliş mümkün. Yani bu nerede o şey nimani o'zida web sahifani yaratilayotgan paytda zarurat tug'ilib qoladigan bo'lsa ishlatish mumkin bo'lgan xususiyatlardan biri hisoblanadi. Hop, keyingi demak amalimiz. Bu amalimiz demak animate deb nomlangan amalimiz bor. Animate deb nomlangan funksiyamiz bu ham o'ziga yarasha keng qo'llaniluvchi funksiyalardan biri hisoblanadi. Misol uchun demak biz yozyapmiz o'sha sub menu misol uchun funksiyaning nomi animate deyiladi va ana shu animate degan funksiyaga biz demak birinchi parametr sifatida buni qaysi xususiyatini o'zgartirishdi misol uchun beryapmiz age neçiydi? Mesela width 560 piksel olsun 2000. Yani 2 sekund içinde ben şu blokta width'i şu blokta eni yani ben şu blokta eninin görünüşü ben şu demin yukarıda aitken görünüşümüzde ama yok yoksa aytı bu tülak. Va ushbu narsa demak biz web sahifani hosil qilinayotgan paytida to'g'ridan to'g'ri ishlatilishi, foydalanilishi mumkin bo'lgan holatdagi animatsiya. Siz buni height'ini, width'ini, boshqa turli xil demak xususiyatlarini mustaqil holda o'zgartirish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Endi biz buni nima uchun o'tyapmiz? Saytda quyidagicha demak narsalar landing page degan demak ko'rinishdagi web sahifalar mavjud bo'ladi. Ana shu sahifalarni amalga oshirishda biz quyidagi narsadan foydalanamiz. Misol tariqasida, demak, diqqat bilan qarab turasiz. Biz quyidagicha ishni bajaryapmiz. Mana sahifa turibdi, sayt. Saytda mana oxirida rasm bor. Demak, men hozir mana joydagi tugmani bossam, saytda shu rasm qismiga o'tib ketish kerak. Buni qilishda endi eng oddiy yo'li shuki, demak, mana rasmga ID berildi. Mana nima? Qayerda ID berilgan? Eng oddiy yo'li quyidagicha. Buni bunday qilib turib, A qilib turib, create dirdikda reshotga R deb qo'yardik. I sulkani nima yopib qo'yardik. Bu mana mana bitta bosadigan bo'lsa rasmga o'tib qoladi. Lekin hozirgi kunda bunaqangi o'tib qolishi odamlarga demak nima qoniqtirmay qoladi. Ya'ni odamlar ana shu masalan o'tayotgan joyini ko'rish kerak. Ya'ni mana shu o'tish uchun saytni ham yo'g'ini ko'rsatib turib sekin tushishiga demak to'g'ri kelib qoladi. Ya'ni sahifalarni o'rtasidagi munosabatlarni tashkil qilishda ularni demak o'rtasidagi o'sha ma'lumotlar almashinuvini amalga oshirishda biz demak bevosita o'sha jQuery'da animate funksiyasidan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Demak men yozyapman mana bir klik bo'lganda funksiya ishga tushdi va sahifada demak yoziladi. HTML body ya'ni mana shu sahifani HTML hamda body nimalari bilan HTML body nima edi o'zi? Taglari uchun demak biz o'sha animate funksiyasini demak ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni animate funksiyasi butun boshli sahifada animatsiyani amalga oshirishni ko'rsatib qo'yadi. Va bu animatsiyani demak masalan 2 sekundda bajarilsin deymiz. Animatsiya nima ish bajarish kerak degan savolga biz yozamiz. Scroll top degan demak xususiyatimiz bor. Scroll top degan xususiyatimiz mana shu sk
scrolling'de scroll'u monaydan. Yani scroll'da tepeden kança pikselge demek düşüşü. Misal için ben scroll'da 500 pikselde yazıp koydum. Scroll'da 500 pikselde demeye yazıp koyarım. Test diken demek tükümeni bassek. Akrep olup aldık ya. Atan rahatsız akrep. Akrep uçup dayanız. Baktın yaksır o. Görünüşü yan. Yani ben 500 pikseli verip koysam ben sayt çizgim de basılacağım versiyon de bu deyip şöyle yani şu bıcağa geçiyor. Yani o bu 500 pikseli ana koyacağı olaydı. Doğru mu? Mesela ertege mesela hazır değil nispeten doğru gelirken bu düşün mümkün. Lakin ertede biz mesela ben onun içinde kanakları malumatları köpeyip gitse ve sahifede tüzümeni basken partimizde bu öyle ki hemen noanık bugün cahaya borib qolishi mumkin bo'ladi. Buning uchun, demak, biz o'sha joylashtirilishi kerak bo'lgan blokni ayrakan, ana shu blokni, demak, aynan o'ziga nisbatan bu narsani yuborishimiz talab qilinadi va demak, biz mana joyga yozamiz. R offset top degan nuqtani ochamiz. Bunu demeye yazıp koyacağınızdan ki bana sahtemanı basalım basıyoruz. Şu aitken vaktinizde aitken joy diye bu arada. O, bu endi katta işletiler. Bu köp joy işletiler. Bu mesela şu bir sahifeli görünüşü ilgi bugün saytlarda demeye bana şu nasıl köp işletiler ve aynası şu adli faydalanıcılarda saytke cal kılıçta saytdagi öyle uzun bo'lgan saytlarda juda ham yaxshi effekt beradi. Masalan, sayt juda ham katta, menyusi bor va hokazo va hokazo. Misol uchun men qidirib ko'radigan bo'lsa, ixtiyoriy birorta nimani bu narsalar o'rtoqlar, siz bitta sahifani o'zida ishlaydigan saytlar yaratadigan bo'lsangiz, bu juda ham yaxshi holatda, juda ham original holatda ishladi. Vojet ishlatyapti misol uchun, boshqani to'lar ishlatyapti. Ko'rishimiz mumkin, mana saytda o'pchi holatda turibdi. Endi biz o'zimiz shu narsani qilmoqchi bo'ladigan bo'lsak, shuna narsa qilmoqchi bo'lsak, nima yozayotganmiz? Falon, falon, falon. Misol uchun, men ko'pincha saytlarda bo'ladi, deb ID top bo'ladi. Buni ichiga masalan button qurib, button o'zi ham yetadi. Top degan div shart emas. Masalan, two top yozib qo'ydim. Ko'radigan bo'lsak, demak bu two top bo'lgan narsamiz mana saytda eng elementida turibdi. Endi buni bemalol stil yordamida ko'rinishini, joyini masalan top beriladi, position absolut right 20 pixel, bottom 5 pixel, height 5 pixel qo'yiladi. Deyip qo'yiladi va masalan two top degan tugma bosilgan paytda doim saytni eng bosiga qarab chiqib ketishi kerak. Bu narsa demak bosiga qarab chiqib ketish uchun demak jarayon juda ham oddiy. Bizda mana blok degan blok turibdi. Demak biz yozishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni biz o'sha saytda o'zimiz tomonimizdan hozirgina o'rnatilgan top deb nomlangan tugma click bosilgan paytda funksiya ishga tushsin. Va bu funksiyani biz uchun qilib beradigan ish shundan iboratki, hujjatda demak biz uchun mavjud bo'lgan HTML body taglariga nisbatan demak bizdagi animate funksiyasi demak ishlashi kerak.
animate funksiyasini demak qilib beradigan vazifasi hujjatni scroll top degan xususiyatini bizda demak o'sha boshida birinchi eng saytni ichida kelayotgan blok misol uchun blok o'zi bunday qilib qo'ysangiz ham ma'nida bo'laveradi bu chunki sayt doim nima 0 pikseldan boshlanadi misol uchun 1000 millisekundda demak bu protsess amalga oshsin degan demak buyruqni berib qo'yadi natijada biz mana sayt ishlayotgan paytimizda mana test degan tugmani bossangiz sayt oxiriga qarab o'tadi suv topni bosadigan bo'lsangiz sayt boshiga qarab chiqaveradi mana shu chiqish jarayonlarini animatsion ko'rinishda qilib yaratib qo'yish mumkin bo'ladi misol uchun man mana o'rtadan turib suv topni bossam ham boshiga qarab demak chiqib ketaveradi ya'ni bu saytda foydalanuvchilarni navigatsiyasini saytingizni boshqarishni masalan shu narsani o'ng tarafga menyu qilib qo'yib turib saytdagi muammo bo'limlariga deb qo'ysangiz haligi oldin ko'rsatgan misollarimga o'xshab saytni ishlatayotgan odam saytni foydalanayotgan odam xohlagan joyiga xohlagancha o'tishi boshqarilishi mumkin bo'ladi bu narsa jQuery texnologiyasi jQuery kutubxonasi yordamida amalga oshiriluvchi asosiy usullardan biri hisoblanadi ho'p keyin nima narsa qolib ketib qolibdi o'shani yana bir bora aytib o'tib ketishim kerak klassni biz aytdik demak klasslarni foydalanishda demak bundan tashqari o'sha b1 bo'ladigan bo'lsa mana bu funksiyalarimiz ham bor demak add class remove class hamda toggle class mana shu uchta funksiya demak blokka nisbatan bittasi demak class qo'shish yana bittasi demak klassni olib tashlash va uchinchisi o'sha toggle qilish ya'ni bir marta bajarish bir marta bu holatda bajarish demak vazifalarni hosil qilishi mumkin bo'ladi bu narsa demak ko'rinishda biz qilib sahifalarni hosil qilishimizda ularni demak ishlatishimizda misol uchun oddiy ko'rinishda aytib o'tadigan bo'lsak b1ga biz add class misol uchun klassni nuqta qutbasini yozmaysiz chunki add class bo'lgandan keyin siz o'sha klassda bor xususiyatni berib ketasiz misol uchun border deyapmizda degan element qilib qo'yadi mana two top bosilgan paytida b1 bosilgan paytda qilyapman uzr b1 bosilgan paytda bu pastga qarab tushib ketadi lekin o'ziga nisbatan mana klassni qo'shib qo'yishi mumkin bo'lyapti misol uchun man xuddi shu narsani qarab turinglar nariga bosilgan paytida masalan u har doim ham o'zini oqlamasligi tabiiy hol mana top bosilgan paytida pilot yo'qmanda b1 add class bas misol uchun remove class beryapmiz masalan mana buni bitta bossak pastga tushadi klassni nima qildi qo'shib oldi buni bossak nima qiladi qaytib o'zi buni bunday qilsa yaxshi ekan bitta bosasiz tup tushadi nuni bossangiz qaytib turib qaytib bo'lgandan keyin animatsiya tugagandan keyin animatsiya yakuniga yetgandan keyin bu ishni bajaradigan holatga ketaveradi va hokazo mana shunga o'xshagan holatlarda ya'ni jQuery'ni eng bir nima tarafi plyus tarafi shundaki bu saytdagi haligi iyerarxiyaga e'tibor bermaydi masalan man saytni eng oxiridagi knopka orqali masalan mana two top degan knopka orqali butun boshli saytni butun boshli boshqa bitta obyektni boshqarish imkoniyatiga ega bo'lib CSSda bu narsa qiyinroq CSSda biz mana bu narsa hover bo'lganda faqat shuni o'zini ichidagi elementlarga murojaat qilib ketardik xolos bu yerda esa bevosita o'sha qaysi obyektni qaysi pozitsiyasiga nisbatan qo'llanilishi mumkin bo'lsa ana shu joyga nisbatan foydalanilishi ishlatilishi mumkin bo'ladi buni endi ko'proq masalan kodlar unchalik ko'p emas faqat o'sha kodlarni foydalanib turib bir ideyalarni ishlab chiqish talab qilinadi xolos o'sha plaginlar deymiz boshqa narsalar deymiz saytni ko'rinishlari va hokazo holatlari bo'yicha amalga oshiramiz endi sizlarga bitta vazifa o'rtoqlar bitta maktab uchun veb saytni vertkasini qilib kelasizlar
ixtiyoriy holatda nimalarni qilasizlar, ko'chirsalaringam mayli, masalan tayyorlardan aytib saytidan. Faqat demak bizda shu narsa landing page ko'rinishida bo'lishi kerak. Masalan bitta ochilganda, misol uchun maktab sayti deb tasavvur qiladigan bo'lsak, maktab saytida mana bu joyda menyular turishi kerak. Masalan birinchisi maktab haqida, undan keyin masalan rahbariyat deymiz. Endi hammasi yonma yon ketadi. Bizning faxrimiz degan masalan bo'limlar bo'lishi mumkin. Qayta aloqa degan bo'limlar bo'lishi mumkin. Demak men maktab haqidani bossam, demak ma'no bo'lib maktab haqida degan bo'ladi. Bunda rasm, yozuv va hokazo. Undan keyingi blok bunda rahbariyat degan blok, rahbariyat ichida men rahbariyatlarni deb tip-tip tanlab o'tadigan bo'ladi. Yo'q, yana bittasini bossak, keyingisi masalan aloqa degan bo'lim va hokazo. Biz mana bu joydan bitta bossak, o'shlarni deb o'tib-o'tib, sayt xohlagan joyga kirsa bir qanaqadir bemalol informatsiyani oladigan ko'rinishda demak bo'lishiga harakat qilishimiz talab qilinadi.